Spark'ta hamyon boprog'i 2011-yil ishlab chiqarilgani. Probegi qancha bo'ldi aka? 145 000. Puli qancha? Biz 2017 bu yevro aka. Yevro avtomat mexanik ham. Avtomat. 2006-yil ishlab chiqarilgani bo'ladi. MX pozitsiyada bilishimcha yo'q. Do'stlar, Matiz'ni mana Sonstra milyonlik ekan aka, shuna ta'rif berdilar. 2007-yil. Oldorqa tortadi aka. Oldorqa tortadi, ana ko'rdinglarmi, mana g'ayrioddiy xususiyatlari bor ekan. Kichkina yili yangisidan so'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar, 2015-yil ishlab chiqarilgan. Mana 2015, xohlasa narxi yaxshi. Bermaganingiz qancha bo'ldi? Chiroyli mashina ekan, yopib suvda qilishgandir aka. Yo, aytsiz qo'shib olaman deganingizda bog'lanadida aka. 43 ko'rdi. Assalomu alaykum do'stlar, barchaga qadrdonlar, obunachilarimiz va kanalimiz mehmonlari. Sizlar bilan Qo'qon avtomashina bozoridan davom etamiz. Navbatdagi qismda sizlarga Spark hamda Matiz Nexia 1.2 lar bo'ladi, xudo xolasa. Ko'rib borasizlar do'stlar, videoyimiz qiziq bo'ladi, yoqadigan umiddaman. Yoqsa like bilan qo'llab-quvvatlab, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysangiz, bundan keyingi videolarimizni o'tkazib yuboramiz. Hammaga yaxshi kayfiyat, tinchlik, sog'lik, xotirjamlik tilagan holda videolarimizni boshlaymiz do'stlar. Do'stlar, Spark bozoridan ilk ko'rsatib o'tadigan Sparkimiz 2017 bu yevro aka. Yevro avtomat mexanik ham. Avtomat. Yurgani qancha yurdi? 90 000 km yurdi. Puli qanaqa aka? Avzami? 7000 kam bu. Mana holatlari yaxshi, kraskalari toz ekan. Avtomat. Akvaprint. Qilingan avtomashinamiz MATV'sidan rullari bilan birga qatini qilish kerak bo'lsa, polnisti qilingan ekan. Chaylayonlari bar bor, rezina yo'li tasallangan, 7000 dollar. Kam bo'l do'stlar, ali sistemamiz. Zavodsiz-ku, o'sha Bluetooth'ligidan 17 ga 17. Turini gaplashamiz, xudo xolasa. Reylinglar, Sakatiska degandek. Hop, akkumulyator, zavod qo'ygan akkumulyator, ABS bor, elektrikli rul. 125 li motor, gaz qo'yilmagan aka. Gaz qo'yilmagan, benzinda Spark shindiklari bilan birga orqalariga mana Mercedes 222 stofarali defizor degandek nomeri ham yomonmi? Yaxshi. Pioner galonka qo'yilgan, 2 dona zapas baloni yo'q, balon kunuch dam kirat, aptechkagini tushitil. Qolgan jihozlari bor, zapas balonda o'zi yo'q. Aka kelishib olsangiz, zapas balon bormi yo shuni sotib yuboramizmi aka? Zapas baloni bor, kraskalari toza. 1.7 dan kami bor. Orqa eshigida ozroq petnochasi bor ekan. Kraskaga sanalmaydi. 7000 dan kami bor. Bermaganingiz qancha bo'ldi aka? 6700 ga beraman. 67 ga bermadik, ozroq yursa beramiz. 50% puli naqd bo'lsa qolgan nasiya qilamizmi aka o'zaro? Dokumentga nimalik bo'ladi? Boshqa mashinaga barterga? Pulga sotamiz. Faqat pul. Aka tirikchilikmi, o'zingiz mingan mashinami? O'zingiz mingan mashinangiz. Akamni o'zlaridan, egalaridan do'stlar. Bog'lanib ko'rasizlar, 6700 ga berishmayapti. Do'stlar, Sparkni 2020-yil ishlab chiqarilgani. Yurgani qancha yurdi aka? Energy akkumulyator. Gazlar italyanski, injektor qo'yilgan, ABS kondisioner, gidravlika pozitsiya bo'yicha 2-chi pozitsiya. Balon holatlari. Zavod balon. Aka, eshigini ochib qo'ysiz, bir ko'rib olardik. Pulti bor, mezigarmi aka? Mezigar pulti bor. Salonlarini ko'rsak, saloni bu elegant deganidanmi aka? Elegant degani 2-chi pozitsiya. Do'stlar, tabagrasizlar bar degandek. Video registratorlari ham bor. Bu jildirsa jildirib olavering aka. Yaxshi, endi joylashtiruv bo'lyapti, do'stlar, shunga halal bermaslikka harakat qildim. Kraskalari tozlanmi aka buni? Gazlari temirdi. Akalina gazlari. Akalina temir metani bu. Puli qancha ekan? 7500 kam bu. Kelishtirib beramiz. Bermaganingiz bo'ldimi aka? 72 ga bermadi. Qo'shilsak yetadi. 3.5 4000 puli bu odamga variant qilib beramizmi? Kelishamiz 5-6 oygacha. Generalni chiqardi aka men. Oldi sotdi, generalni bo'laveradi do'stlar. Bog'lanib ko'rasizlar, variantga qiziqqan so'ragan do'stlarimiz. Hamma narsalar bor ekan. 250 ga 2020-yil. Do'stlar, Spark bozoridan navbatdagi Sparkimiz 2014-yil 140 000 km yurganidan. Hop, ko'ramiz. Akkumulyator holatlari yangi. Italyanski metan qo'yilgan. ABS kondisioner degandek. Birinchi pakerini. Aka, o'tib olaman. Kuluchi. Bitta mana bulkalar ham bo'lyapti. Balon holatlari yaxshi. Salonlarini ko'rib o'tsak, salonimiz luks bo'lyapti. Olnesteci xolozini kerak, rezina yuki o'rik.
Yani sisteme zavod tarpedagi chexol, koptagina oyna qo'yilgan. Orqa oynamiz tonirovka, salonda qilingan bor o'zgarishimiz shu. Rezinaviy ko'rik bo'lyapti ekan, belkasi o'chib ketgan, 10 turligini ko'rib olish mumkin. Aka, dokumentimiz yetta bitib o'radimi? Oldi sotda generalni bo'lib o'radi, 65 tarix temir metan o'zingizning nomingizda. Balonlari yaxshi zapas balonlari, balon kulish dam kirat o'zini o'rnida. Kraska, petno, rixtovka. O'sha ikkita eshikda bor. Mana u eshikda qanotda petnosi bor. Puli 5800 so'm beramiz. Kamini qilib beramiz. Bermaganimiz qancha bo'ldi aka? Endi birinchi bo'ldi. 5 atrofiga gaplashamiz naqdiga aka. Tevarog'iga. Yarim pul naqd odam yanasiyaga. Faqat naqdga aka. Dokumentini aytib o'tdi-yu, bu muammo bo'lmaydi. Boshqa mashinaga bartirish imkoniyati bo'ladi. Bo'ladi aka. 508 dan kam bor deb turibmiz, kelishtirib yo'li bilan qilib beramiz. Aroqa aloqaga chiqsa, xudo xolasa. Savdolashib ko'rasizlar akamiz bilan. Do'stlar, Sparkni hamyonbopirog'i 2011-yilda ishlab chiqarilgani. Probegi qancha bo'ldi aka? 145 000. Puli qancha? 5200 dan kamini qilib beramiz. Motor hadovoylari behazolat, akkumulyator holati yaxshi, konditsioneri bor, gazlari mana uyda yoqsa ham bo'ladigan qilib. Chiroyli tupa ishgan aka, o'sha dacha pachaga borganda gazdan muammo bo'lmaydi, balon holatlari yaxshi. Salonimiz ikkinchi pozitsiya, chexol polilar qilingan, chexol bo'lganda ham nihoyatda chiroyligida. Yaxshi, audio sistemasi, torpeda holatlari, shifka. Yaxshi bo'ladi. Gazimizni emulyatori, ikkinchi pakaning gaz, orqasini ochib deydik. Belkasi o'chib ketib qopti. Zapaskalari tushmagan. Aka, tirikchiliksizlar yo dehqonchilikmi? Tirikchilikda qolgan jihozlari bilan birga temir, metan 502 dan kam bor deyapti. Kelishtirib beramiz, aka. Bermaganimiz qancha bo'ldi? Hali yopishib savdo bo'lmadi. 4,5 atrofida gaplashamizmi aka, naqdiga. Sal tevaroqda. Barterga, boshqa mashinaga kelishamiz. Yarim pulni naqd odam yanasiga beramizmi aka? Naqd pulga. Dokumentiga yeniranli bo'ladi. Dokumentlarda muammosi bo'lmaydi, yeniranli bo'laveradi. Do'stlar, 2011-yilning 140 ming yurgan Spark avtomashinasi 502 dan kam bor ekan. 5 ta ham xudo holati ham buni qilib beramiz, aka. Kelishamiz. Murosa qilinadi. Do'stlar, 2019-yilgi Spark bo'ladi navbatdagisi, rangi qorasidan o'sha yangicha ablisovkalari bilan birga bilishimcha. Ikkinchi pozitsiya baraban diskada balon holatlari yaxshi ancha. Salonimiz lyuks. Holatlari yaxshi. Pultlari bor mana, o'sha kalitga o'rnatilgan. Oldini ochamiz. Hamda birkasi 2019-19. Probegi qancha bo'ldi aka buni? Aka? Akmalxon aka, qarang. Akmalxon aka, 19 probegi qancha bo'ldi? 78 000 yurdi. Akkumulyator holatlari yaxshi. ABS, konditsioner, gazlari, ikkinchi pakaning 125 lik. Motor chiroyli. Hozir yo toza toza deyapti. Shuni orqasini ochib ko'rib olaman aka. Orqalar tonirovka qilingan. 65 tali temir metan, zapas balon, balon kulish dam kirat, chiroyli juda ham. Yaxshi, 19. 78 ming yurgan. Kraskalari qanday ekan buni? Akmalxonaga kraskalari. Akamon kraskalari. Bitta eshigida. Bu tomonda? Bu tomonda bitta eshigida. Bor, qolgan joyi toza. Puli? Puli 7000. Kam bor. Kelishtirib beramiz. Bermaganimiz bo'ldimi aka, narx ko'rdim. Endi chiqdi, bozor endi boshlandi, yo'li bilan qilib beramiz aka. Barterga, variantga faqat naqdga. Dokumentni oldi sotda yeniranli bo'laveradi, muammosi yo'q dokumentda. Barter varianti yo'q ekan do'stlar, faqat naqdga. 7000 dollardan kam bor turibdilar, xudo xolasa kelishtirib berishadi yo'li bilan qilib. Do'stlar, Matiz qatoridan, Matizlardan boshladik. Mana ilk ko'rsatayotganimiz qora rangliki 2009-yilgisi. Balon holatlarini ko'ramiz, balonlari yaxshi. Salonlarni ko'rib o'tsak, salon lyuks bo'ladi. Polik, chexol o'ziniki, orqasini ochib qo'ydik. Oldini ham ochdik. 131 ming yuribdi. Endi to'xtab qolmagan bo'lsa albatta. Audio sistema, fleshka, AUX-ligidan, daje 2 ta fleshka, bitta SD kart tushar ekan. Orqalari yaxshi, shib kelgan holati yomon emas. Lekin poli hozir oyoqda popdi.
Akem motorlari yaxshimi buni? Ha? Motorlari yaxshi, deltyor akimlardir. 131 ming o'zini yurgan ha holati. O'zini yurgan, gazlari, konditsionerlari ham bordan ekan, gidrolikasi bor. Kraskabetni ular qanday aka? Orqa eshigida. Orqa eshigida qanoti bilan birga kraskasi bor-a? Shu eshigida, shu qanotda kraskasi bor ekan. Gazi temir 75 talik oktasidan gaz. Zapas baloni. Yo'q ekan. Ha, bu yerda ma'lumotlari ham bor ekan. Puli qancha ekan buni? Puli 3600. 3600 kam bor. Bermaganimiz bo'ldimi aka? Ha, o'zi ozgina ekan. Kelishtirib beramiz. Barterga, variantga imkoniyat qilinadimi? Yo'q, naqd pulga. Faqat naqd pul. Dokumenti generalni bo'ladimi? Dokumenti oldi sotdi, generalni bo'laveradi do'stlar. Holati yaxshi, xudo xolasa. Ikkita detallik kraskasi bor ekan, 2931 yurgan. Konditsionerligidan 36 dan kam bor ekan. Bog'lanib savdolashib ko'rasizlar akamiz bilan. Bittasi rangi oq, 2006-yil ishlab chiqarilgani bo'ladi. MX pozitsiyada bilishimcha yo'q. Nupkasi yo'qmi? Atlant akkumulyator, 3 tali motor, gazi bor avtomashinamiz. Hechpakalini qo'yilgan. Gidrolikasi bor. Motor holatlarini bir so'raymiz endi. Yurganiga qiziqmaymiz. 2006-yil. Aka, motorlari yaxshimi buni? Ha. Yaxshi. Oldinamiz knopkada orqasi mexanika jihoz zavodski polilari bor. Yurgani shu menda. Ha. Xudo xolasa o'ziniki, xolalik bor. 245 ming yurdi. Yaxshi, orqasini ocha olamizmi? Yo'q. Kalit qopdi. Kalit ochiladi. Kalit bersangiz, buni ochib ko'rsatib beraman aka. Hop mana. Ochildi. Kapron balon. Bekorga ochmaysizmi orqasini? Ko'pchilik obunachilardan ochmay qo'yavering deyishadi. Kapron ekan. Metanimiz o'q qatta yopilib ketdi. Aka kraskalar qanday endi buni? Eshikdan pasi yengil asfalt qiling. Eshikdan pasi? Asfalt qiling. Dan pasi bo'lgan. Puli 2700. 2700 kam bor, kelishtirib beramiz. Bermaganimiz qancha bo'ldi aka? 2400. 2400 ga bermadi, ozroq qo'shilsa yuradi. 1000 puli boya qolgan narsaga beramizmi aka? Naqdga. Dokumenti oldi sotdi bo'laveradi, generalni. Bo'lmasa. Bu bo'yiga bo'laveradi. U metanni pechati bor-a, tex pasportda. Ha, propan bo'lgan bu. Ha, propan bo'lgan. Metan qo'yib yuribmiz. Metan qo'yib, dokumenti yo'q. Dokument qilinmagan. Ko'rasizlar do'stlar, xudo xolasa endi dokumentini olgan odam qildirib olar ekan. Do'stlar, Matisni mana Sonster amblyorlik ekan, aka shuna ta'rif berdilar 2007-yil. Yurgani ma'lumotlarini sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Oldi orqa tortadi aka. Oldi orqa tortadi, ana ko'rdinglarmi, mana g'ayrioddiy xususiyatlari bor ekan. Chihol poli kovring degandek qilingan masana yozgina kitkalarimiz ham bor. Pioneer audio sistema 105 ming yurgan ekan. Turgan mashinani shuna holatda. Xo'p, yaxshi. Aka, buni motor hadoylari joyidami? Yo'q, motorlar zibir. Behijolatda Atlant akkumulyator, 3 tali motor, gazlari, ikkinchi pakaleniya. Yana o'yinini olib ham tashlash. Xolasa tushga olib borar ekan-a. Gaz yo'q. Gaz yo'q aytdi-da, qiziqishga. 3 ta bog'da boraveradi. Motor bilmaydi. Boraveradi. Tushunarli, orqalarini bir ko'rsatib beramiz do'stlar, qo'ldan kelgancha. Qas to'lla kiymagan, to'g'risi otsam tushib ketadi. Aka, metani temirmi? Metani temir. Oldi orqadan udarlari qanaqa aka? 8 ga beraveradi. Oldi orqadan udarlari. Udari yo'q. Udari yo'q, ko'rib ko'rsatib olishaveradi. Sariqqa sepilgan. Tirichilikka tayyor. Tayyor. Shunda minadi ketaveradi. Puli gazni qo'yib. Hop, yog'ini almashtirib beradi. Ha, puli 28 dan tushib beraveramiz. 28 million so'mdanmi yoki 2800 dollardanmi? 2800 dollardan. 2800 dollardan kamini qilib beramiz. Bermaganimiz qancha bo'ldi aka? 2.5 ga bermadik. 2.5 ga bermadik, ozroq tepaga yursa beramiz. Bir 2 minlik tikoyimiz bo'lsa, ustidan pul bersangiz aka. Eshagara olib kelsa ham almashtirib beramiz. Eshagara olib kelsa ham almashtirib beramiz. Xudo xolasa kelishing. Bo'ldi, 3 ta 7 talikdan. Ha, nomeri bo'lish kerak. Bo'ldi, 3 ta 7 talikdan. Kraskada sizni bo'lsa ham olib kelaverasizlar do'stlar. Mana akam xudo xolasa gaplariga javob. Dokumenti generalni bo'ladi aka.
Uzun nom da gene. Uzun nomingizda oldi sotdi qilamiz demi? Ya xohlaganini qilib beraman. Generalni ham oldi sotdi ham bo'laveradi. Dokumentda undan muammosi bo'lmaydi. Endi chiqarib olyapman. Endi chiqarib sotilinyapti. Savdolashib ko'rasizlar do'stlar, puli arzonroq. Sariqda tirikchilik qilaman degan do'stlarimiz. Nexia 2 so'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar, Nexia 2 2010-yilda ishlab chiqarilganidan yurgani qancha yurdi aka buni? 340 ming yurdi. 1.6 motorda konditsioner, gidravlikasi bor, akkumulyator holatlari yaxshi, gazlari ikkinchi pakelini qo'yilgan. Hop, ochib olsak, zapravochnik oldida motor hadovi yaxshimi aka? Yorat qo'qmaydi motorlari. Begona ovozlari yo'q. Behijolat. Balon holatlari yaxshi baloni. Hali yuradi ancha. Salonni ko'rsatsak, salonimiz lyuks. Chihol, poli, ko'ri deganday hamma narsalari bor. Audio tizimamiz fleshka auksligidan bar. Pulti bor ekan mashinani. Orqasini ochib qo'ydik. Orqasini ham bir ko'raylik-chi. 100 tali temir metan. Balon kulishdan kirib, zapas balon orqasi razyaddan kelib chiqib shunga qilib belingan, tushungan, tushundi do'stlar. Hozirroq gullagan demoqchiman. Biz kilich qilingan ekan mashina. Bonusdi nimalar olib tashlangan. Pultlar ishlab turibdi aka. Ha, pulti bor. Pulti bor, xudo xolasa. Kraska, petnolari. Kraskasi toza. Toza. Petno rektovka ham yo'q. Petnocha bor, 2ta, 3ta. 3ta petnochasi bor. Puli qancha? Puli 5.5 ming kami bor. Kami bor, kelishtirib beramiz. Bermaganimiz qancha bo'ldi aka bozorda? 51 bo'ldi. 51 ga bermadik. Hozirroq tepaga yursa beramiz. 2.5 ming 3 ming puli borga. Rossiyaga. Nasiya yo'q, boshqa mashinaga bartergacha aka. Devo bo'lsa qilaveramiz. Dokumentga nimani chiqadi? Dokumentda muammosi bo'lmaydi, 51 ga berishmayapti do'stlar. Savdolashib ko'rasizlar akamiz bilan, yo'li bilan qilib berasizlar, agar xudo xolasa. Kelishilinadi. Nexia 1 so'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar, 2005-yilda ishlab chiqarilganidan son stramblyor muxlislari uchun deymiz. Stanley rangda 2005-yil berkasi. Stramblyor akkumulyator holati yaxshi, gidravlika. Gazlari ikkinchi pakelini qo'yilgan, zapravochnik orqada ekan. Aka motorlari yaxshimi buni? Abketkadan chiqqan. Abketkadan chiqqan motor qilib qo'yilgan. Hadovlari ham yo'q. Behijolat. Balon holatlari yaxshi, yumshoq balonlar qo'yilgan, 14lik. Salonimiz lyuks bo'ladi. Chexol buni pasaytirib qo'yamiz. Chexol polilari bo'lgan avtomashinani rulga zimni chexollar torpedaga. Chexol tashlangan antiradarlari ham bor ekan mashinani. Aka antiradar poli komplekt ketaveradimi? Javob olasiz. Antiradarni o'zi qoladi, qolgani ketadi. Oldi orqalari aka pechat. Oldi orqalari pechat, 100 tali temir metan. Bu o'z mingan mashina ham tirichilikdami aka? Tirichilikda. Orqalari pechat, oz-moz gullagan. Zapasga beramizmi yo borishini sotaveramizmi aka? Zapasga beramiz. Kelishib olsak beraveramiz. Kraskalari qanday? Kraska, mana petnochalari bor. Ha, hozirroq petnochasi bor. Udar yeb kraska bo'lgan joyi yo'q, ha aka. O'sha moldingda tellari hali zang tushilgan joylari, petnolari. Petnolar bor. Metroklarimiz bor ekan. Hozir. Puli qancha bo'ldi aka? 5 ming baho aytyapti. 5 ming baho aytyapti, kelishtirib beramiz yo'li bilan qilib. Bermaganingiz qancha bo'ldi? Chiroyli mashina ekan, bir yopish soda qilishgandir aka. Yo, aytsiz, qo'shib olaman deganingizda bog'lanadi-da aka. 43 ko'rdi. 43 ko'rdi, qo'shilsa ketadi. 2000 puli bo'yi qolgan narsaga beramizmi? Yo'q, naqd. Iloji boricha. Bo'lmagan joydan birar oy ajdaniya qilib beramiz dokumentgacha aka. Dokument generalni chiqib o'radi. Dokumentda muammosi yo'q, generalni oldi sotdi bo'ladi. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Pulga. Faqat pulga barter bo'lar ekan. Savdolashib ko'rasizlar, Nexia 1 ga qiziqqan so'ragan do'stlarimiz. Kini yilingizdan so'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar, 2015-yilda ishlab chiqarilgani. Probega qancha bo'ldi aka? 140 ming probek, konditsioner, gidravlika, gazlari. Bor ikkinchi pakelini, Sons gibrid motorda. Ekamayzer, zapravochniyimiz oldi deyken. 140 ming yurdi mashina. Balon holatlari yaxshi, katta balondan qo'yilgan 15lik diski. Salonimiz lyuks. Chexol, poli qilingan, audio tizimi fleshka auksligidan bar samodelni bor. Yo'qmas, torpedaga chexol, rulda chexoli bor. Shuda chambarali o'zining roli, mejigar pulti ham bor bilishimcha. Aka pulti ham bor-a buni? Pulti bor. Orqasini ochib ko'ramiz. Temir metan, zapas balon bilan kulishdan kirib, orqalari lekin gullab bo'pti. Motor hadovlar yaxshimi aka? Behijolat aka, balonlari ham yangi ekan, charm xo'p balon. Yumshoq balonlar qo'yilgan, puli
Bunu 5800'den çıkıyor. 5800'den kamına kıveriyoruz. Birmeganımız kança buldu ki? Kıldım bro. Endi başlandı. Endi başlandı. Bir yapış suda kıyam bulmadı. 5 atrafı gittiğinde mi nakit ya ki? Cinde belen trafı. Cinde belen trafı. Yarın pülü nakit adamı yine SG veriyoruz mu? Ha, bir oram. Keliş oramız. Dokümeti yine ne çıkardı? Çıkardı. Dokümeti. Ha, narxı başka kelişini nerede? Başka başına gibi partiler kim ki onu yaptı? Bar, bol uğradı. Görüyorsunuz dostlar. Bundan kımmet rağı ye. Bundan kımmet rağı yeyken, sudan pül alınmasayken, verilirken dostlar. Görüyorsunuz kim yiyormuş, daha olası narxı yaxşı.